Onaga nisbatan, otaga nisbatan baraka topgan ehtiyot bo'ling. Ahmadul Asqaloniyni rahimahullohning so'zlari bor ekan. Ota ona ko'chadan kelgan paytida farzand o'tirgan bo'lsa-yu, o'rnidan turib hurmat qilmadimi? Farzandning iqbolidagi fayzini, barakasini yeb qo'yadigan manqurtga aylangani o'sha birinchi qadam ekan. Ota ona kelgan paytida o'rnimizdan turamiz. Mana shunday turamiz. Bizni qiblagohimiz bular. Bizni emizgan, yosin bilan emizgan, tahorat bilan emizgan, bismillahirrohmanirrohim bilan emizgan ulug' zotlar, ularga nisbatan hatto ota-onani huzurida shu darajadaki, ota-onani huzurida farzand haqqi yo'qki deylar oldida yurishlikka. Bu beodoblikka kiradi. Bu farzandni nazardan qolishligi sabab bo'ladi.